assalomu alaykum opa singillar man bundan oldingi videoda sizlarga mana shu ol kardiganimizni o'lchovlarini qanaqa olishni uzorini qanaqa chiqarishni ko'rsatib bergandim endi bu videoda shu rezinkani qanday boshlaymiz qanaqa sirlari bor shularni tushuntirib beraman qaranglar birinchi o'rinda sizlar e, raзмерni hisoblab bo'lganlaringdan keyin rezinka olish uchun albatta juft son olinglar rezinkamiz ikkiga ikki bo'lgani uchun juft sondan boshqa sonlarda bo'lmaydi Men hozir yana sizlarga misol uchun ko'rsatib <laughs> beraman 2 4 6 masalan 8 10 dona petla olaman deylik sizlar ikki yuztami 250 yuz elliktami nechta işte chiqsa hisoblaringda juft son qilib olasizlar yuz bitta chiqsa bitta qo'shib olasizlar E, agar xohlasanglar bitta ayirib olasizlar xullas juft son bo'lishi kerak undan keyin rezinkalarini to'qiyotganda birinchi petlasini olib olamiz to'qimasdan keyingi petlani kirib orqa tarafdan to'qiymiz ikkinchisini ham yana kirib orqa tarafdan to'qiymiz uchinchisini oldi tarafdan to'qiymiz to'rtinchisini oldi tarafdan to'qiymiz beshinchisini orqa tarafdan shunday qilib mana ikkita orqa tarafdan ikkita oldi tarafdan ikkita oldi taraf <laughs> va oxirida bir dona петлamiz qoladi bu petla кромочный peтляmiz buni ham oldi tarafdan to'qiymiz har doim to'qiyotganimizda birinchi petlasini to'qmasdan olamiz oxirgi petlasini oldi tarafdan to'qiymiz endi qaranglar hozir men sizlarga 3-4 qator rezinka to'qib ko'rsatib beraman agar sizlar shu joyda juft emas toqson olib qo'ysalaring sizlarni rezinkalaring ikkita oldiga ikkita orqaga chiqmaydi bitta petля ortib qoladi va kardigan to'qib bo'lganlaringdan keyin bu xunik ko'rinish beradi mana qizlar 2 ga iki 2 rezinka deganim shu ya'ni ikkita oldidan to'qilgan petlяa ikkita orqadan to'qilgan petля ikkita oldidan to'qilgan petlя ikkita orqadan to'qilgan petля endi qaranglar shu joyda sizlarga yana bitta sir berib o'taman mana shu kardigan to'qiyotganimizda birinchi man 256 dona petli olib oldim bu albatta bitta spitsaga juda ham ko'plik qiladi va sizlar petli olayotganlaringda boshqacha rang ipdan yoki shunaqa marker shunaqa e, belgilaydigan ishoratchilar bilan har 50 ta petli olganlaringni agar belgilab chiqsalaring ha deb sanab chiqmaysizlar masalan 50 ta petli oldilaring bittani belgilovchi 50 ta petla bitta belgilovchi qilsalaring ha deb sanamaysizlar qiynalmaysizlar keyin e, bunaqa katta kardiganlar to'qishda iltimos qilaman bir metrlik simlik e, spitsalarni tanlanglar man qo'limda bo'lgan spitsada to'qidim mana ko'rdilaring bitta kichkina nomeri ya'ni uch nomerda rezinkasini to'qidim endi to'qiyotganimda uzorni to'rt nomer spitsaga o'taman endi to'rt номер спи qachon o'tamiz 7 sm rezinka to'qib olamiz va albatta qizlar e, hozir bunda uncha ko'rinmayapti albatta sizlar <coughs> kardigan to'qayotganlaringda mana shu birinchi kelgan rezinkadagi shu joy kardiganni oldi tarafga bo'lishi kerak ichiga bo'lib qolmasligi kerak birinchi shu ikkita bilan boshlagan joyimiz ust tarafda bo'lishi kerak ya'ni shunday kardiganimiz ketishi kerak shunday bo'lgan holda uzorni birinchi qatorini boshlaymiz mana qizlar rezinkamizni olioldik deylik maniki ikki yuz ellik olti dona петlя juft e, son rezinkamga ge to'g'ri keldi yetti santimetr to'qib oldim deylik endi keyin nima qilaman kardigan keyin kardiganni oldi tarafini belgilab olganimdan keyin hozir man ikki yo'l qilib to'qiganim oldiga to'g'ri kelishi kerak shuning uchun shu qator to'qiyman mana hozir ko'rsatib beraman qaranglar endi man buni 7 santimetr deb o'ylasak bu joydan kardiganni uзоrini to'qishni boshlayman lekin mani petlilarim juft son bo'lgani uchun kardiganni uzoriga toq son kerak shuning uchun man bu joyda bitta orttirish qilib olaman birinchi petlyamni ov oldim snimatь qilib ikkinchi petlamni mana shu joyidagi petlani ko'ryapsizlara shu petlasini olib shu spitsaga kirgizishim kerak mana orqa tarafdan kirg'izdim ko'rdilarmi u ham bitta spitsa bo'ldi endi nima bo'ldi Bizning petlalarimiz soni 90 son bo'ldi endi mana shu petlani to'qiyman Yondagi petlani ham to'qiyman mana endi shu bitta petlani ichidan ikkita chiqargan bo'ldik shu bilan hamma petlalarimizni faqat uzor uchun orqa tarafdan to'qib davom ettiramiz rezinkasi tugadi uje ya'ni bu rezinkadan uzorga o'tgan qatorimiz va bitta dona shu joyda пеtlя qo'shib oldik shuni sizlarga tushuntirib berdim endi uzor toqishni o'zlaring bilasizlar bu masalan bu taraf ketgani birinchi qator bo'ladi qaytib kelish 2, 3, 4. 4 qator uzorni takrorlab ketasizlar qaysi joygacha bu kardiganlar rezinkasi deb hisoblasalaring bundan keyingi уzorni e, to'qiyotgan odamlaring qo'ltiq oltigacha ya'ni ellik santimetr taxminan uzunligiga qarab kimdir kalta ki kardigan xohlar kimdirniki kichkina bolalar uchun bo'lar hamma lentasini olib o'sha odamni kardiganni uzunligini qo'lini e, pasigacha ya'ni masalan ko'krak aylanasini o'lchagan joyimizdan boshlab uzunligigacha o'lchaydi o'lchagandan keyin o'sha joyda qo'yadi mana shunday qilib masalan maniki ellik chiqdi deylik 57 dan boshlab shu 1 gacha uzorni takrorlab borib kelib borib kelib hech narsani o'zgartirmasdan to'qib keladi